Qancha dieta qilsangiz ham, fitness zallarga chiqsangiz ham vazn ketmayaptimi? Unda bu vitamin sizda yetishmayotgan bo'lishi mumkin. Bu vitamin yetishmovchiligi metabolizmga ta'sir qiladi. Ya'ni metabolizm sust bo'lsa, gormonlar ham muvozanati sustlashni boshlaydi. Bu vitamin yetishmovchiligi sizdagi leptin gormonlaringizga ham ta'sir qiladi. Ya'ni leptin gormonlari bu to'qlik gormonlari. U pasayadigan bo'lsa, hamma narsa yegingiz kelaveradi. Bu vitamin yetishmovchiligi insulin sezuvchanligingizni pasaytirib beradi. Insulin sezuvchanligi qancha past bo'lsa, shirin narsalar yemasangiz ham sizdagi yeydigan narsalaringizni yog'ga aylantirib beraveradi. Bu vitamin organizmda past bo'ladigan bo'lsa, kortizol gormonlaringiz baland bo'ladi. Kortizol gormoni baland bo'lishi bu tanangizda, ayniqsa qorin atrofida yog' yig'ilishiga sababchi bo'ladi. Yana bir eng muhim narsa, bu vitamin yetishmovchiligi organizmingizni energiyangizni pasaytirib beradi. Organizmda energiya kam bo'ladigan bo'lsa, harakatlaringiz ham susayishni boshlaydi va kaloriya ham kam yoqilishni boshlaydi. Bu vitamin esa D3 hisoblanadi. Vitamin D3 ni organizmga zo'r ta'sir qiladigani va natijasi tez seziladiganini xarid qilishni xohlasangiz, Directga murojaat qiling.